Samarqand. Boylar shahri, millionerlar shahri. Men boksda никто man. Hali hech narsani qoyillatganim ham yo'q. Kerak bo'lsa, bir ikki urishni ham to'g'ri bilmayman. Lekin sport hamma uchun. Sport, man uyalmayman. Kimdir aytadi, uyaltiryapsan, MMA'ni uyaltiryapsan, endi boksdimi? Kimlar uyalsin? Ana shu har xil bir vatanni sotganlar, jinsini o'zgartirganlar, xoinlik qilganlar, o'shalar uyalsin. Men hech qachon uyalmayman. Men sport targ'ib qilyapman. Kommentlarda yozilyapti-da, oxirgi jangdagi mag'lubiyatdan keyin. Kim eding-u, Odilxon, kim bo'lding deb. Ana ular, kechiringlar. To'g'risi, noldan chiqqan oddiy bolaga olaversa, ana to'yga yaqin bo'lgan bo'ydoqqa nima deydi, orqaga ketish ozgina bo'ladi, Shohjahon akam aytgandek. Lekin sizlarga va'da beramanki, chiroyli g'alabalar qilib, boksda ham, MMA'da ham Odilxon nomini hali juda ko'p eshitasizlar. Shohjahon aka, kattakon rahmat aka, shunaqa imkoniyat berganingiz uchun. O'zbek sportida, o'zbek boksida sizni o'rningiz juda ham, juda ham katta. Kimdir tan oladi, kimdir tan olmaydi. Sizga o'xshagan boksyorlar kim shunaqa agitatsiya qilib, kim shunchalik ko'taryapti? Dushmanlaringizga aytsin aka. Mashhur Muhammad aka, assalomu alaykum. Rahmat. Xullas, o'rtoqlar, hamma yaqinlarimizga rahmat. Har doim aytadigan gapim bor. Ona, biz uddalardik. Oqqo'rg'on, O'zbekiston, hammaga rahmat. Ko'p gapirib yuborgan bo'lsam uzr. Men hali qaytaman.